Bugun maslaga hech qanaqa отчет berish niyatim yo'q. Zoomir kelinimizlarni duxosh qopdimi deyishinglardan oldin. Bugungi videomizda o'sha biz sizlar bilan to'yimdan oldin qiziqib ko'rgan unpacking rubrikamizda bo'ladi. Chutqo'nik qolibsiz, o'sha bemalol baqirasiz degan odam yo'q. Onda чисто любой o'zbekni puli qolmaganida, men ham pulim qolmaganida narsalarimni hammasini Xitoydan zakaz qilishni boshlagan edim. Bitta sir ochaman, bu привычка kelin bo'lgandan keyin mendan ketgani yo'q. Birinchi ochgan narsani biz alohida qoldiradigan narsa yo'q, chunki bu любой qizni garderobida bo'lishi kerak bo'lgan o'sha bazaviy krossovkalar. Yo'q, sapam bunaqasi o'shanga hozir zakaz qildim. Keyingisi. Yaxshi ichi ochilmasa, joydarchisiga ochamiz. Girls. Bu navikimizda menimcha kuyov bolaga tushunarli bo'ldi. Шлапочкалari ham bor ekan, ko'sti emas. Ya готова. Faqatgina muzonchika finansiya tayyor bo'lsa bo'ldi. Hop, keyingisi. Mana yaxshi bilingan подписчикларым mana shu buning ichida nima borligini topib bo'lishdi. Qolamiz spisklarga fanat bo'lganlargina buni faqat tushunishadi. Now look at this. Tunishingiz uchun kelin bo'lganimdan beri ko'chaga chiqib qolganimda faqat shuni qorasini kiyibman. Потому что они настолько удобные, и men buni kiyganimda просто yerda yurgandek bo'laman. Tunishingiz uchun oq rangidan ham zakaz qildim, chunki meni qolamiz spisklarida 80% sumkam oq rangda bo'lishi kerak bo'lgan. Tunishingiz uchun bu men eng uzoq kutgan paketim. Buning ichida prям летняя спортивка bor. Kiyib ko'rsmasam bo'lmas ekan, так что nima bo'lyapti? Tushunmayapman вообще. Mashta muzanchikim kirib kelsa Prямо в aeroport. Ammo ikkalovi sal yemay qoldi u kun bilan. Adak obrazi o'zi mana вообще shikolat qilib qo'ydi deb o'ylayman. Faqat kiyim-kechak zakaz qurarkansiz-da, endi полезный narsalardan ham zakaz qilib turing deganlar uchun. Men anti-stressni zakaz qildim. Buni men adashmasam bir oy oldin TikTokda ko'rib qoldim. И men сразу mehrim tushib qoldi. Я подумала, если заказать, то почему сразу не 12? Какая улыбашка. O'zimga o'xshagan qaraydi. Buni san uchun nima foydasi bor? Ras 12 ta zakaz qilsan desanglar. Agarlar bu men uchun emas, bu meni muzanchikim uchun. Unda birada shopping qiladigan xotinni boqish o'zi ekan. Bularni o'zi hammasini men chista Taobao'dan zakaz qildim. 80 kunlab kutdingiz o'zi ham deshiladan oldim. To'yimdan oldin qo'shnimning qizidan hech kim ketmayman, menga shu kargoni etgan deb, eng tez va качественный kargoni topib oldim. Mayli, yalinni tashlashinglardan oldin sizlarga ham aytaman. Bu kargoni oti Safeline. To'yingiz yaqin, lekin sarpes hali ham kelmagan bo'lsa, eng najornisi siz uchun shu bo'ladi. Life hakim yordam bergan bo'lsa, bemalol kommentariyada men duo qilib qo'ysanglar bo'ladi. Пока-пока.